Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Qanday ahvolinglar yaxshimi? Mush vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Men tunji qitim mushu Python o'rganish darsi, ya'ni Python programma tilini yozilgan bir dars. Buni qatnashgandan keyin men bilan birga qatnashgan qarindoshlarimizning ichida ba'zi qarindoshlarimizning bu darsni tozabek yaxshi tushunmaganligini ko'rdim va buning bilan shu qarindoshlarimning qiziqarlik uchun va boshqa shu Python kompyuter programma tilini yozishga qiziqadigan qarindoshlarimizning foydalanib qilish uchun bir yaxshi video ishlab buni ham baharlasam men bilan lam qolmaydigan texmbek ko'p kishilar, ko'p qarindoshlarimiz foydalana oladi degan umidda shu video ishlab beqish, buni ham baharlab beqish qaroriga keldim. Mushu fikrning 4 kishida hozir dars so'zlab beqish uchun kompyuterni oldida turyapman. Bu albatta meningki tunji qitim shunday so'zlab beqishim. Balkim buningki ba'zi taraflari toza yaxshi bo'lmay qolishi mumkin. Shundaqdimi? Yaxshi bo'lmay qolgan taraflarini apu qilishinglarni, yaxshi bo'lib qolsa rahmat o'qib qo'yishinglarni umid qilaman. Undaqda biz darsni boshlab ketaylik qarindoshlar. Men imkon qadar eng tushunishlik, eng oddiy, eng qisqa holatda so'zlashga tirishaman, chunki bu internetda men bu dars olib boqqan. Bek uzrab ketsa odamning menga charchab qoldi, asan zerikib qoldi. Unda biz bu kompyuterimizda Python bormi yo'qmi? Uni bilish uchun bu yerga Python deb yozamiz. P Y T H O N. Bosgandan keyin bu yerda bir muncha narsalar chiqdi. Pythondan bir muncha tur. Endi bu yerda biz o'sha bit degan tanlaymiz. Shunday qilib bu ochildi. Ekranni cho'ngaytirib o'taylik. Cho'ngaytirib o'tdik. Mana bu Python qurali, detali. Yana bu Python nima degan vaqtida shu kompyuter kod tilini yozishni o'rganadigan qarindoshlarimiz uchun eng dastlab qo'llanadigan, o'rganmas bo'lmaydigan boshqa detal bo'lish mumkin, lekin buni o'rganganda texnik qulay, tez o'rganishga foydasi bo'ladigan bir detal ekan. Ya'ni bu Python 90-yillarning boshlarida Amsterdamda bir kishi tarafidan ijod qilingan ekan. Bu Python degan nom bo'lsa, bu kishi o'zi bir yaxshi ko'radigan bir komediya gruppasining o'yiniga borgan vaqtida shu o'yindan ilhom olib qo'ygan ism ekan. Undaqda biz bu Python darsimizni boshlab ketaylik. Biz birinchi bo'lib bu yerga marhaba deb yozib boqaylik. Ya'ni marhaba deb yozish uchun biz oldi bilan ESC, ya'ni knopka taxtasining sol eng ustidagi ESC degan knopkaning ostidagi knopkani bosamiz. Bosgandan keyin bu yerda qo'sh chekit paydo bo'ldi. Endi biz marhaba deb yozib boqaylik. Marhaba. Endi yozib bo'lgandan keyin yana qo'sh chekit yozib yopdik. Endi yozib bo'lgandan keyin biz Enter knopkasi bosgandan keyin bu holatda bo'ldi. Ya'ni qo'sh chekitdan taq chekitga yoki taq tirnoqqa yo'tkaldi. Bu yo'tkilib bo'lgandan keyin qarindoshlar biz bu yerga yana yozib boqaylik. Masalan, Abdul Aziz deb yozib boqaylik. Biz bu yerdan marhaboning birinchi harfini kichik qilgan endi cho'ng qilib boqaylik. Abdul Aziz. Endi bu yerga yepish. Buni yepib bo'lgandan keyin enter bossak mundaq bo'ldi. Endi biz yerga faqat so'zlam yozdik, shunday harflam yozdik. Endi biz bu yerga sonni qo'shib yozib boqaylik. Undaqda son qo'shib yozishda
Yani söz ve san. Undaq yana o'xshash. Tırnaq açtık, qo'sh tırnaq. Qo'sh chekil yoki qo'sh tırnaq desak, farq yo'q. Biz qo'sh tırnaq deb turaylik. Endi bu yerga mening ismim Murat deb boqaylik. Me cho'ng bo'lsin. Mening ismim Murat. Endi 1, 2, 3, 4 deb sonnamni qo'shib qo'yaylik. Qo'shgandan keyin bu yerga qo'sh tırnaq yapdik. Endi enterni bassak, muhallatda shakllandi. Endi biz bu yerga bu yerdan biz qo'sh tırnaq ochgandik. Shundaymi? Endi biz taq tırnaq ochib boqaylik. Taq tırnaq ochish uchun avval enter knopkasini bosamiz. Ondan keyin bu yerdanki qo'sh tırnaq chiqargan ESC'ning ostidagi emasa F2. F2'ning ostidagi 2 degan knopkaning sol bujukida ustida hashtag narsa bor. Enterni bosib turib, oshni taqqa bosdik. Bosgandan keyin bunday shakllandi. Urumchi deb boqaylik. Urumchi. Yana o'xshash enter F2'ning ostidagi 2 knopkasining sol ustida pash bor. Shuni bosdik yana. Bunday bo'ldi. Endi enter. Bunday shakllandi. Endi qarindoshlar, bu yerga biz men maktabga keldim deb yozib boqaylik. Enter F2'ning ostidagi bosdik. Men cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin bo'laverdi. Men maktabga deb boqaylik. Keldim deb bo'lgandan keyin qanday qilamiz? Tırnaqni ochgan to'q hamda tırnaqni yepish kerak. Enter F2'ning osti bo'ldi. Endi enter. Bunday shakllandi. Endi biz bu yerga so'z yozib boqdik, jumla yozib boqdik. Shundaymi? Endi biz son yozsak bo'lamdi, bo'lmamdi deyapti-da. Son yozdik. Qarindoshlar, biz faqat bu yerda o'rganguchi bo'lganligimiz uchun sizlar men qilganni ayni shaklda qilib bo'ldi. Biz faqat hozir yo'lni bilmoqchi. Ya'ni men sizlarga yo'l boshlag'uchi, sizlar ergishib mang'uchi. Bu yo'lni bilib olgandan keyin o'zinglar mundaq mang'an to'q yerda mundaq nisbati deb ikkinchi qitimda texnik rohat shaklda mang'alaysizlar. Shunga men nima bossam sizlar kompyuterga shuni besib tang ergishib mengishinglar kerak. Undan so'ng 12 bosdik, enter bosdik. Mundaq chiqdi. Ya'ni son yozgan vaqtida tırnaq ichiga elish hojatsiz. So'z yoki jumla, harflik bir narsani yozgan vaqtida qo'sh tırnaq yoki taq tırnaq ichiga olamiz. Endi biz bu yerga 12 deb butun sonni yozdik. Endi pochsan, ya'ni kasr sonlarni yozsak bo'lamdi, bo'lmamdi degan vaqtida yozib boqsak bilamiz. Undaqda 4 chekit 5. 4.5 qo'y. Endi enter. Bo'lamdiki. Bo'ldi. Agar hozir bizda xatolik ko'rilmay mundaq mengyotidi-ku. Biz xatolik sodir qilib boqaylik. Masalan, biz qo'sh tirnoq ichiga olmay marhabani yozib boqsak qanday bo'ldi deyapti-da. Marhaba. Enter. Mana qizil xatlar chiqdi-ku. Mushlar siz xatolik sodir qildingiz degan ogohlantirish. Ya'ni biz qo'sh tirnoq ichiga olmaganligimiz uchun bu xatolik sodir bo'ldi. Endi sonni tirnoq ichiga boqsa qanday qildi masalan? 12 degan tuqqu. 12. Sonni vaqtida bunda xatolik sodir bo'lmaydi. Endi buni ko'rdik. Endi sonlarni qo'shib boqaylik.